Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi masalalar yechish. Kitob daftaringizni tayyorlab, daftariga mavzuni yozib oling. O'tgan darslarimizda sizlar bilan yorug'liklarda sodir bo'ladigan interferensiya, difraksiya va dispersiya hodisalarini o'rgangan edik. Ma'lumki, kogerent to'lqinlar o'zaro uchrashganda, ya'ni ular biror fazoni biror nuqtasida to'qnashganda, bu joyda yorug'likning kuchayishi, ayrim nuqtalarda esa susayish kuzatiladi. Albatta, buning uchun to'lqinlar kogerent bo'lishi kerak. Ya'ni ular chastotalari teng va fazalar farqi vaqt o'tishi bilan o'zgarmasligi kerak. Fazalar farqi delta fi bilan belgilansa, u holda uni topish uchun 2k qo'shiladi 1 ga, bu yig'indi pi ga ko'paytiriladi. Yo'llar farqi esa delta x teng bo'ladi lambda taqsim 2pi ko'paytirilgan delta fi ga. Ushbu formula fazalar farqi va yo'llar farqini bog'lovchi tenglama hisoblanadi. Agar yo'llar farqi yarim to'lqin uzunligining juft soniga karrali bo'lsa, ya'ni delta d teng bo'lsa 2k lambda taqsim 2 ga, bu yerda k butun natural sonlar bo'lib 0, 1, 2, 3 va hokazolarga tengdir. U holda mana shu nuqtada to'lqinlarning kuchayishi kuzatiladi. Bu interferensiya manzarasining maksimumlari deb ataladi. Yo'llar farqi yarim to'lqin uzunligiga, ya'ni tog soniga karrali bo'lsa, ya'ni delta d barobar qavs ichida 2k qo'shilgan 1 ko'paytiriladi lambda taqsim 2 ga. U holda bu nuqtada to'lqinlar bir-birini susaytiradi. Mana bu manzara esa to'lqinlar interferensiyasida minimumlar sharti deb ataladi. Newton halqalari 1666-yilda Newton teleskopni takomillashtirayotgan vaqtida qavariq linzalar bilan ish olib borgan. Qavariq linzalarning bosh optik o'qiga parallel holda yorug'lik nurlarini tushirganida, uning atrofida yorug' va rangli halqalarni kuzatgan. Bu halqalar Newton halqalari deb ataldi. Newton halqalarida yorug' yo'llar radiusi r yorug' deyiladi. Bu teng bo'ladi ildiz ostida qavsning ichida m plus 1 taqsim 2 ko'paytiriladi lambda r ga. Qorong'u halqalarning radiusi esa r barobar ildiz ostida m lambda r ga teng bo'ladi. Bu yerda r bilan linzaning egrilik radiusi belgilangan, lambda esa yorug'likning to'lqin uzunligini bildiradi. Newton halqalarini radiuslarini bilgan holda yorug'likning to'lqin uzunligi yoki linzaning egrilik radiuslarini hisoblab chiqarish mumkin. To'lqinning o'z yo'lida uchragan to'siqlarni aylanib o'tish hodisasiga difraksiya deb ataladi. Difraksiya hodisasi mexanik to'lqinlarda ham kuzatiladi va yorug'lik to'lqinlarda ham kuzatiladi. Faqatgina yorug'lik to'lqinlarining to'lqin uzunligi nihoyatda kichkina bo'lganligi uchun to'siqlar ham to'lqin uzunligidan kichikroq bo'lishi kerak. Buning uchun yasalgan moslama esa difraksion panjara deyiladi. Bu difraksion panjara to'siqlardan va tirqishlardan iborat bo'lib, to'siq va tirqishlarning kengliklari yig'indisi difraksion panjaraning davri yoki doimiysi deb ataladi. D sinus alfa teng bo'ladi n lambdaga. Bu yerda d difraksion panjaraning doimiysi, n esa kuzatilayotgan spektrlarning maksimumlar soni lambda to'lqin uzunligi deyiladi. N barobar k da to'lqinlar kuchayadi. N barobar 2k qo'shilgan 1 taqsim 2 da esa u holda to'lqinlar bir-birini susaytirar ekan. Ushbu tenglamalar va qonuniyatlarni mustahkamlash uchun sizlar bilan bir nechta test va masalalar ishlab ko'raylik. Birinchi test. Agar yashil yaproqqa qirmizi shisha orqali qaralsa, uning rangi qanday ko'rinadi? A javob sariq, B qora, C qizil, D esa yashil. Thomas Young tomonidan ranglar o'rganib chiqildi. U ranglarni o'rganish jarayonida 3ta rangni birlamchi rang deb atadi. Ya'ni yashil, zangori va qizil. Bu 3ta rang yordamida qolgan ranglarni hosil qilish mumkin ekan.
Agarda qirmizi shisha orqali yashil yaproqqa qaraladigan bo'lsa, u holda qoramtir rangni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, to'g'ri javob B javob, qora. Masalan, ikkita o'zaro interferensiyalanuvchi monoxromatik yorug'lik nurlarining yo'llar farqi lambda taqsim 6 ga teng. Tebranishlarning fazalar farqini toping. Berilgan yo'llar farqi delta x teng bo'ladi lambda taqsim 6 ga. Topish kerak bo'ladi delta fini. Formulasi: delta x teng bo'ladi lambda taqsim 2 pi ko'paytirilgan delta fi ga. Bu yerda delta fi ni topish uchun tenglikni chap tomoniga o'tkazamiz. Ya'ni delta fi teng bo'ladi 2 pi delta x bo'lingan lambda ga. Yechish: delta fi teng bo'ladi kasr chizig'i suratida 2 pi ko'paytirilgan lambda taqsim 6 bo'linadi lambda ga. To'lqin uzunliklari lambdalar qisqarib ketadi. 2 bilan 6 ham qisqaradi. Bu holatda pi taqsim 3 radianga teng bo'ldi. Pi taqsim 3 radian esa bu 60 gradusga teng. Demak, javob yozib qo'yamiz. Fazalar farqi 60 gradusga teng bo'ldi. Yassi plastinka ustidagi linzaning egrilik radiusi 6.4 metrga teng. Bu linzadan qaytgan yorug'lik nuriga Newton halqalari kuzatilmoqda. Agar yorug'lik nurining to'lqin uzunligi 640 nanometr bo'lsa, ikkinchi yorug' halqaning radiusi qanday? Bu radius millimetrlarda hisoblang. Yorug'lik nurlari linzaning bosh optik o'qiga parallel yo'nalgan bo'lsin. Berilgan R barobar 6.4 metrga teng. Lambda 640 nanometr, nanometrdan metrga aylantirish uchun 10 darajasi minus 9 ga ko'paytiriladi. Virgulni chap tomonga 2 ta xona suramiz va 10 darajasi minus 9 dan minus 7 ga aylanadi. Hosil bo'ladi 6.4 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 7 metr. M barobar 2 ga teng. Topish kerak bo'ladi R yorug' yo'llar radiusini. Formulasi: R yorug' halqalarining radiusi formulasi teng bo'ladi ildiz ostida qavsning ichida m plus 1 taqsim 2 va bu yig'indi ko'paytiriladi lambda r ga. Yechish: R barobar ildiz ostida qavsning ichida 2 qo'shilgan 0.5 yig'indini ko'paytiramiz 6.4 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 7 metrga ko'paytiriladi 6.4 metrga. Bu yerda metrlar kvadratga oshadi. Kvadrat ildizdan bitta metr chiqadi. 6.4 6.4 ga ko'paytirilsa kvadrat bo'ladi. Kvadrat ildizdan esa 6.4 chiqadi. 2 ga 0.5 ni qo'shsak 2.5 hosil bo'ladi. Virgulni o'ng tomonga 1 xona suramiz, 25 ni hosil qilamiz va 10 ni darajasi minus 8 ga aylanadi. 25 dan ildiz ostidan 5 chiqadi. 10 ni darajasi minus 8 dan esa 10 ni darajasi minus 4 chiqadi. Nima hosil bo'ldi? 3.2 ko'paytirilgan 10 ni darajasi minus 3 metr hosil bo'ldi. Agarda biz uni millimetrga aylantirsak, bu 3.2 millimetrga teng bo'ladi. Demak, yorug' halqaning radiusi 3.2 millimetrga teng ekan. Keyingi masala: 1 millimetrda 1000 ta shtrixi bor bo'lgan difraksion panjaraning doimiysini aniqlang, ya'ni mikrometrlarda aniqlang. Formula va hisoblash: D barobar L taqsim N ga. D bu yerda difraksion panjaraning doimiysi bo'lsa, L esa uzunligi, N shtrixlar soni hisoblanadi. L barobar 1 mm. Mikrometrga aylantiradigan bo'lsak, 1000 mikrometrga teng bo'ladi. N shtrixlar soni esa 1000 ga teng.
Dini topish uchun 1000 mikrometr 1000ga bo'linadi. Minglar qisqarib ketsa, u holda bu 1 mikrometrga teng bo'ldi. Demak, javob difraksion panjaraning doimiysi 1 mikrometrga teng. To'lqin uzunligi 600 nanometr bo'lgan monoxromatik yorug'lik to'lqini davri 3.6 mikrometr bo'lgan difraksion panjaraga tik tushmoqda. 30 gras burchak ostida ko'ringan difraksion maksimumning tartibini aniqlang. Ya'ni nechinchi tartib raqam nomerligini topishimiz kerak bo'ladi. Berilgan lambda barobar 600 nanometr. Nanometrdan metrga aylantiramiz. Bu 6 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 7 metrga teng bo'ldi. D barobar 3.6 mikrometr. Bu teng bo'ladi 3.6 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 6 metrga. Alfa 30 gradusga teng topish kerak bo'ladi. N tartib raqam nomerini. Formulasi D sinus alfa teng N lambdaga. Bu yerdan endi N ni topish uchun D sinus alfa bo'linadi lambda to'lqin uzunligiga. Hisoblash. Sinusning 30 gradusdagi qiymati 0.5 ga teng. U holda N barobar kasr chizig'i suratida 3.6 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 6 metr ko'paytiriladi 0.5 ga. Chiqqan natija esa 6 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 7 metrga bo'linadi. Metrlar qisqaradi, darajalar ham qisqaradi. Va hisoblashni bajarsak, N 3 ga teng bo'ldi. Demak, difraksion maksimumlar tartib raqami 3 ga teng ekan. Keyingi masalamiz. Tebranishlarning fazodagi tarqalish tezligi 6 metr taqsim sekundga va chastotasi 20 gersga teng bo'lsa, bir-biridan 20 santimetr masofada turuvchi ikki nuqta orasidagi fazalar farqi ko'pi bilan qanday bo'ladi? Berilgan V barobar 6 metr taqsim sekundga teng bo'ldi. Nu barobar 20 gersga teng va delta x 20 santimetr metrga aylantirish uchun 100 ga bo'linadi. 0.2 metrga teng bo'ldi. Topish kerak delta fini. Formulasi delta x teng bo'ladi lambda taqsim 2 pi ko'paytirilgan delta fi ga. Bu yerdan delta fini topish uchun 2 pi delta x ni bo'linadi lambda to'lqin uzunligiga. Lambda v taqsim nu dan topamiz. Fi barobar 2 pi delta x nu bo'lingan v ga teng bo'ldi. Yechish delta fi barobar kasr chizig'i suratida 2 pi ko'paytirilgan 0.2 metr ko'paytiriladi 20 gersga bo'linadi 6 metr taqsim sekundga. Metrlar qisqaradi. Gers bilan 1 taqsim sekund ham qisqaradi. U holda qoladi 2 pi taqsim 3 radian. Bu esa 240 gradusga tengdir. Javob yozamiz. Fazalar farqi 240 gradusga teng bo'ldi. Aziz o'quvchilar, bugungi masalalar va testlar tushunarli bo'lsa, u holda mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Birinchi topshiriq. Difraksiya panjarasining davri 2 mikrometrga teng. Natriyning to'lqin uzunligi 689 nanometr bo'lgan sariq chizig'ining difraksiya manzarasidagi eng katta tartib raqam nomerini toping. Ikkinchi masala. To'lqin uzunliklari lambdaga teng bo'lgan ikkita interferensiyalanuvchi kogerent yorug'lik to'lqinlarining fazalar farqi pi taqsim 4 ga teng. Optik yo'llar farqi qanday bo'ladi? Ushbu masalalarni yechishda yuqorida yechilgan masalalar yechimidan foydalaning. Topshiriqlar tushunarli bo'lsa, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar.
Bugungi darsimiz mavzusi aniq integral tatbiqlari. Demak, davom etamiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan aylanish jismlarini aniq integrallar yordamida hajmini hisoblashga harakat qilamiz. Demak, ushbu chizmada siz egri chiziqli trapetsiya tasvirlanganini ko'rishingiz mumkin. Egri chiziqli trapetsiyani OX o'qi atrofida aylantirish natijasida hosil bo'ladigan jismning hajmini quyidagi formula bilan hisoblanish mumkin. Ya'ni hajm V ga teng bo'lsa, biz P ko'paytiruv integral A dan B gacha integral ostidagi ifodamiz F kvadrat X dx. Demak, egri chiziqli trapetsiya ko'rinishidagi shakllarning hajmini hisoblash uchun ushbu formula yordamida yechimga erishamiz. Konusning hajmini hisoblashimiz kerak. Bilamizki, aylanish jismlari deganda hayolimizga konus, silindr va shar jismlari keladi. Demak, ushbu chizmada, ya'ni koordinata tekisligida AOB to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lsa, bizda AB sifatida radiusini oladigan bo'lsak, OB sifatida h balandlikni olamiz. Va natijada OA to'g'ri chiziq tenglamasi y teng r taqsim hx ga teng bo'lsin. Va ushbu to'g'ri burchakli uchburchakni OX o'qi atrofida aylantirishda konus jismini hosil qilamiz. Va natijada uni hajmini hisoblashga harakat qilaylik. Ko'rib turganingizdek, quyidagi holatda konus hosil bo'ladi. Demak, uni hajm formulasini biz geometriya kursida bilamiz. Keling, uni aniq integral yordamida hisoblashga harakat qilaylik. Demak, yuqorida keltirilgan V teng P integral 0 dan h gacha integral ostidagi ifodamiz r taqsim h x ning kvadrati dx formula bo'yicha yozib oldik va endi aniqmas integralni hisoblab olib, so'ng aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarini x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Demak, integral ostidagi ifodamizni kvadrat darajaga oshirsak, x ning kvadrati hosil bo'ladi. Biz esa x ning kvadratidan aniqmas integralni hisoblasak, x ning kubi taqsim 3 hosil bo'ldi. Bilamizki, r kvadrat taqsim h kvadrat o'zgarmas son o'rnida turadi. Ana endi x ning o'rniga yuqori chegaradagi h qiymatni hamda quyi chegaradagi 0 qiymatni qo'yamiz va natijada ushbu qavs ichidagi ifoda hosil bo'ladi. Ana endi h ning kubi hamda h ning kvadratidan biz bir xil hashlarni qisqartirib yuboramiz. Natijada 1 taqsim 3 PR kvadrat h tenglik kelib chiqadi. Bu esa bizda konusning hajmi formulasini ifodalaydi. Navbatdagi aylanish jismini hisoblashga harakat qilaylik. Bilamizki, konusning asosiga parallel tekislik o'tkazilganda u ikki qismga ajrilar edi. Biri xuddi shu konusga o'xshash bo'lgan konus, ikkinchisi esa kesik konus deb ataluvchi jism. Biz esa hozir kesik konus deb ataluvchi jismning hajmini hisoblashga harakat qilamiz. Demak, ushbu OX Y koordinata tekisligida ko'rib turganingizdek, quyidagi holatda to'g'ri burchakli uchburchak hamda to'rt burchak tasvirlangan. Biz esa mana shu chiziqlarni OX o'qi atrofida aylantirishdan kesik konusni hosil qilishimiz kerak. Demak, bunda AB kesmani OX o'qi atrofida aylantirishdan kesik konus hosil bo'ladi. AO sifatida radiusni, BD sifatida esa katta radiusni olamiz. Bilamizki, kesik konusda yuqori hamda quyi asosida doiralar iborat bo'lib, doiralarning kichik hamda katta radiuslari mavjud. Ana endi OD kesmani h bilan belgilab olaylik. AB to'g'ri chiziq tenglamasi esa y teng katta r minus kichik r taqsim h x plus kichik r bo'ladi. Demak, kesik konusning ko'rinishi quyidagi holatda tasvirlanadi. Endi esa uning hajmini aniq integral yordamida hisoblashga kirishamiz. Buning uchun
A'nın kıymeti 0'ga, B'nın kıymeti H'ga teng bo'lsin. Funksiyamiz quyidagi ko'rinishda yoziladi. Demak, hajmni hisoblashni boshladik. Pi ko'paytiruv 0 dan H'gacha bo'lgan integral ostidagi ifodamiz funksiyaning ifodasini kvadrat darajaga oshiramiz hamda dx ko'rinishda yozib olamiz. So'ng berilgan integral ostidagi ifodadan aniqmas integralni hisoblaydigan bo'lsak, quyidagi natijada hosil bo'ladi. Va aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarini x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Va so'ng qiymatlarni ayirib ushbu natijada yozib olamiz. Bilamizki, katta r kub minus kichik r kub bu kublar ayirmasi formulasini ifodalaydi. Demak, uni yoyib olamiz. Natijada bir xil ifodalarni qisqartirib yuboramiz. Va bizdan so'ralayotgan kesik konusning hajmini topish formulasi hosil bo'ladi. Demak, kesik konusning hajmi ushbu formula yordamida aniqlanadi. Siz buni albatta geometriyada qo'llaysiz. Navbatdagi aylanish jismi bu silindr. Silindrning hajmini hisoblash uchun OX koordinata tekisligida quyidagi tasvirni ko'rib turibsiz. Biz OX o'qqa paralel AB kesmani OX o'qqa atrofida aylantirishdan hosil bo'ladigan shakl silindr bo'lishini bilamiz. Hamda AB OC'ga teng bo'lsa, u H'ga teng bo'lsin. OA esa BC'ga teng bo'lib, ular radius bilan ifodalansin. Endi esa AB to'g'ri chiziqning tenglamasi Y teng R'ga teng bo'lsin. Bilamizki, X ning qiymati 0 u H kesmada joylashadi. Ana endi ushbu holatda silindr jismi hosil bo'ldi. Biz esa ushbu silindrning hajmini topamiz. Buning uchun aniq integralning tatbiqini ko'rib o'tamiz. Demak, pi ko'paytiruv 0 dan hashgacha bo'lgan integral, integral ostidagi ifodamiz r kvadrat dx. Demak, aniqmas integralni quyidagi holatda topib oldik. Yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni x ning o'rniga qo'yamiz. Va ayirmani hisoblash natijasida pi r kvadrat h ifodaga ega bo'lamiz. Demak, silindrning hajmini topish uchun biz pi r kvadrat h formuladan foydalanamiz. Navbatdagi aylanish jismining hajmini topishga harakat qilaylik. Demak, shar. Sharning hajmini hisoblashimiz kerak. Avval biz radiusi r, markazi r hamda 0 koordinatali nuqtaga teng bo'lgan doiraning chorak qismini OX o'qi atrofida aylantirishdan hosil bo'ladigan shakl sharning yarmiga tengligini bilamiz. Demak, aylana tenglamasi ushbu x minus r ning kvadrati plus y kvadrat teng r kvadratga teng bo'ladi. Buni ushbu chizmada ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi hajmni hisoblaylik. Buning uchun biz berilgan aylana tenglamasidan y ni aniqlab olamiz. Demak, uni ilzosida 2r x minus x kvadrat ko'rinishida yozib olamiz. X'imiz esa 0 u r kesmaga tegishli. Ana endi hajmni hisoblash uchun avval biz yarim sharning hajmini hisoblab olaylik. Demak, 1 taqsim 2v teng bo'ladi pi ko'paytiruv 0 dan hashgacha integral. Integral ostidagi ifodani kvadrat darajaga oshirgan holatda dx ko'rinishida yozib olamiz. Natijada integral ostidagi ifodani kvadrat darajaga oshiradigan bo'lsak, 2r x minus x kvadratga teng bo'ladi. Bundan esa aniqmas integralni hisoblaymiz. So'ng aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarini x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Natijada ushbu holatda ifoda hosil bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek, umumiy holda javobimiz 2 taqsim 3 pi r kubga teng bo'ldi. Navbatda esa 1 taqsim 2 v teng 2 taqsim 3 pi r kubga tenglashtirib oldik. Bundan esa butun to'la sharning hajmi teng bo'ladi
4 taqsim 3 pi r kubga. Avval yarım sharning hajmini hisoblab olgach, uni 2 ga ko'paytirish natijasida to'la sharning hajmini hisoblash formulasini topib oldik. Endi esa o'rganganlarimizga doir masalalar yechimini ko'rib o'taylik. Demak, birinchi masala y teng sinus x bo'lib, x 0 pi kesmada joylashgan bo'lsin. Funksiya grafikining ox o'q atrofida aylanishidan hosil bo'lgan jism hajmini hisoblashimiz kerak. Buning uchun sinus x ning grafikini tasvirlab oldik hamda uni ox o'q atrofida aylantiramiz va ushbu ko'rinishda hosil bo'lgan shaklning hajmini hisoblashimiz kerak. Buning uchun hajm formulasiga murojaat etgan holatda integral ostidagi ifodani, ya'ni sinus x ni kvadrat darajaga oshiramiz. Bilamizki, trigonometriya bo'limida sinus kvadrat x ni 1 minus kosinus 2x taqsim 2 ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. So'ng ushbu kasrni ayirma ko'rinishda yozishimiz mumkin. O'zgarmas son 2 ni esa integral ostidagi ifodadan tashqariga chiqarib oldik. Ana endi berilgan 1 minus kosinus 2x ning aniqmas integralini quyidagi ko'rinishda natijasini olamiz va chegaradagi qiymatlarni x ning o'rniga qo'yib yozib olamiz. Va hisoblaydigan bo'lsak, ushbu ko'rinishda ayirma hosil bo'ladi. So'ng sinus 2 pi da bilamiz 0 qiymatga ega, sinus 2 ko'paytiruv 0 bizda 0 ga teng bo'lib, sinus 0 da qiymat 0 ga teng. Javobimiz esa pi kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ldi. Bu esa bizda yuqorida bo'yalgan sohaning hajmini hisoblashimiz kerakligini bildiradi. Yuqorida bo'yalgan sohaning hajmini son qiymatidir. Demak, pi kvadrat taqsim 2 kub birlik. Navbatdagi masala. Berilgan chiziqlar bilan chegaralangan shaklning OX o'q atrofida aylanishidan hosil bo'lgan jism hajmini hisoblashimiz kerak. Avval biz berilgan chiziqlarni tasvirlab oldik. Demak, y teng ilzosida x funksiyaning grafigi ushbu holatda aniqlandi. Y teng 0 grafik to'g'ri chiziqdan iborat. X hamda x ning 1 hamda 4 qiymatlarini to'g'ri chiziqlar yordamida y o'qiga nisbatan parallel ravishda o'tkazib oldik. Endi esa berilgan OX o'q atrofida aylanishdan hosil bo'lgan jism hajmini hisoblashimiz kerak. Buning uchun hajm formulasidan foydalanamiz. Demak, ilzosda x ni kvadratga oshirsak x ga teng bo'ldi. So'ng uni aniqmas integrali x kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ldi. Aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi son qiymatlarini qo'yib, ayirmani hisoblaydigan bo'lsak, 7.5 pi ga teng bo'ldi. Demak, hajm son qiymati 7.5 pi kub birlikka teng ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda sizlar bilan aniq integralning tatbiqlarini aylanish jismlarining hajmini hisoblash yordamida ko'rib o'tdik. Sizga topshiriq sifatida darslikning 9-chi sahifasida berilgan 63-chi masalaning barcha topshiriqlarini yechish beriladi. Darslarimizni kuzatishda davom eting. Sog'omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Omonmisiz? Bormisiz? Darsimga tayyormisiz? Sizni ko'rib sog' omon xursandman, boshim osmon. Aziz o'quvchilar, bugungi ona tili darsiga tayyormisiz? Unda boshladik. 11-chi sinflar uchun ona tili darsi. Bugungi mavzuyimiz urg'u talaffuzi. Yangi mavzuni boshlashdan oldin o'tgan darsda berilgan topshiriqni bir ko'zdan kechirib chiqamiz. O'tgan darsda sizga 4-chi mavzudagi 6-chi mashq mustaqil bajarish uchun berilgan. Demak, o'zbek tilining izohli lug'atidan foydalanib, matnda berilgan quyidagi so'zlarning o'z yoki o'zlashma qatlamga mansubligini aniqlang. Quyidagi so'zlar berilyapti: savdogar, bir, tashrif, mehmon, uy, taassurot, hamjins, xursand, ko'rmoq, deraza, daraxt, xila, aldamoq, qutulmoq, roya. Demak, ushbu so'zlarning
o'z qatlamga yoki o'zlashma qatlamga mansub ekanligini aniqlash vazifasi sizga topshiriq sifatida berilgan. Tekshirib olamiz uyga vazifani. Quyidagi so'zlar o'z qatlamga mansub. 1. Uy, hamjins, deraza, aldamoq, qutilmoq. Quyidagi so'zlar esa o'zlashma qatlamga mansub bo'lib, ular quyidagi tillardan o'zbek tiliga o'zlashgan. Savdogar fors tojik tilidan o'zbek tiliga o'zlashgan. Tashrif arabcha, mehmon forscha, taassurot arabcha, xursand forscha, daraxt forscha, hiyla va roya esa arab tilidan o'zbek tiliga o'zlashgan so'zlar hisoblanadi. Tekshirib oldik, to'g'rimi? Darsligimizdagi ilk mashqqa e'tibor qaratamiz. Matnni ajratilgan so'zlarning urg'usiga e'tibor berib o'qing. Bu so'zlarni quyidagicha tartiblab yozing. Demak, darsligimizda matn berilyapti. Matndagi so'zlarni quyidagi tartibda yozish vazifasi topshirilyapti. Birinchisi, urg'u birinchi bo'g'inga tushgan so'zlar. Ikkinchisi, urg'u ikkinchi bo'g'inga tushgan so'zlar. Uchinchisi, urg'u oxirgi bo'g'inga tushgan so'zlar. Siz aziz o'quvchilar, 5-chi, 6-chi, 7-chi sinf darsliklaridan urg'u haqida ma'lumotlarga egasiz va urg'uning gap tarkibida, umumiy mazmunning anglashilishida, so'zdagi siz ifodalab bermoqchi bo'lgan ma'noni anglashida o'rni beqiyos hisoblanadi. Quyidagicha tasniflab qo'yamiz. Birinchi, bo'g'inga urg'u tushadigan so'zlar: gradus, bamberg. İkinci bo'g'inga urg'u tushadigan so'zlar: Yaponiya, Hafizov, Sergeyev. Urg'u oxirgi bo'g'inga tushadigan so'zlar: xalqaro, yangi, geografik. Yozishga ulgurdik, to'g'rimi? Aziz o'quvchilar, matnni to'liq o'qiysiz va matndagi so'zlarni xuddi shu tartibda ajratib yozishga harakat qilasiz. Bizga esa ushbu mavzuda quyidagi matn berilyapti. Kitob xalqaro kenglik stansiyasi. O'rta Osiyoda yer harakatini tekshirishning yangi davri Ulug'bek nomidagi kitob xalqaro kenglik stansiyasining barpo etilishi va faoliyati bilan bog'lanadi. Geografik xarita olib qaralsa, O'zbekiston hududida faqatgina Kitob tumani xalqaro parallelda, ya'ni 39 gradus 8 shimoliy kenglikda joylashgani ma'lum bo'ladi. Aziz o'quvchilar, Kitob xalqaro kenglik stansiyasi haqidagi ushbu ma'lumotlarni eslab qolishga harakat qiling. Sababi, siz ham xuddi shu stansiyaga borib, u yerdagi osmon jismlarining kuzatilish jarayonini o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz va bilimlaringizni bevosita astronomik bilimlaringizni kengaytirib olishingiz mumkin. 1928 yilning sentyabrida Germaniyadan Bamberg rusumli Zenit teleskop va short soati olib kelingan. 1930 yilning 14 noyabr kuni esa rasadxonada osmon jismlari ilk marta kuzatilgan. Koinotni tadqiq qilish ishlari 2. Jahon urushi yillarida ham to'xtatilmagan. Shu davrda O'zbekiston deb nom berilgan kichik sayyora kashf etilgan. 2009 yilda kitoblik Bahodir Hafizov va Aleksey Sergeyev tomonidan Maydanak teleskopi orqali yana bir yangi sayyora, Samarqand sayyorasi aniqlandi. Kitob xalqaro kenglik stansiyasi dunyodagi 5 yirik rasadxonalaridan biridir. AQShda 2, Yaponiya va Italiyada 1 ana shunday obyekt allaqachon muzeyga aylantirilgan. Kitobdagi bu maskanda esa asteroidlar himoyasi dasturi hamda kosmik ekologiya doirasida izlanishlar olib borilmoqda. Stansiyaga kuniga 100 ortiq mahalliy va xorijiy sayyohlar tashrif buyuradilar. Astronomik tadqiqotlarni o'rganishga qiziqqan yoshlar uchun hududda koinotga sayohat qilish va yulduzlarni kuzatishga moslashtirilgan pavilyon ham qurilgan. Kitob sayyoh.uz kanalidan olingan matn. Matn bilan tanishib,
siz o'zingizning astronomik bilimlaringiz qay darajaga ega ekanligini. Faxrlansak arziydigan ana shunday kitob xalqaro stansiyasining, xalqaro kenglik stansiyasining mavjudligi qalbimizda faxr tuyg'ularini uyg'otadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, xalqaro kenglik stansiyasi dunyodagi 5 ta eng yirik rasadxonalardan biri hisoblanadi. Ulardan 2 tasi AQShda, Yaponiya va Italiyada esa bittadan joylashgan bo'lib, 5-inchisi bu kitob xalqaro kenglik stansiyasi hisoblanadi. Aynan AQShdagi 2 ta, Yaponiya va Italiyadagi bittadan ana shunday obyektlar allaqachon muzeyga aylantirib yuborilgan bo'lsa, kitob xalqaro kenglik stansiyasi hozirgi kunda ham o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Aziz o'quvchilar, demak siz matnning ichidan ajratib ko'rsatilgan so'zlarning urg'u tushish holatiga qarab yuqoridagi jadvalga joylashtirasiz. Ya'ni urg'u birinchi bo'g'inga tushadigan so'zlar, urg'u ikkinchi bo'g'inga tushadigan so'zlar hamda urg'u oxirgi bo'g'inga tushadigan so'zlar tartibida tartiblab yozasiz va o'zingiz uchun urg'uning ahamiyati haqida qo'shimcha bilimlarga ega bo'lib olasiz. Matnni o'qidik va tushunib oldik. Matn yuzasidan quyidagi savollarga javob topishga harakat qilasiz. Kitob xalqaro kenglik stansiyasining tarixiy ildizlari qaysi allomalarga borib taqaladi? Aziz o'quvchilar, siz mashhur Ulug'bek rasadxonasi haqida eshitgansiz. Ulug'bek rasadxonasi hozirgi kunda muzeyga aylantirilganligi va shu yerda aynan buyuk alloma 1018-da osmon jismini, yulduzlarni aniqlaganligi, har biriga alohida nom berganligi, tarixda aynan Mirzo Ulug'bek nomi bilan yuritiladigan sayyora ham mavjud ekanligi haqida ma'lumotlarga egasiz. Demak, tarixiy kitob xalqaro kenglik stansiyasining tarixiy ildizlari bevosita Mirzo Ulug'bek, qolaversa yana boshqa buyuk allomalarimizga ham borib taqaladi. Shular haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Ikkinchisi, aynan yurtimizda qurilgan shu stansiyaning ilm-fan taraqqiyoti uchun o'rni qay darajada? Endi bugungi mavzuimizning asosiy nuqtasiga keldik. Nazariy matn. Til sohibida o'z qatlam so'zlarning talaffuzi muammo tug'dirmaydi. Ya'ni har bir til sohibi, u xoh o'zbek tili sohibi bo'lsin, xoh rus tili, xoh qirg'iz tili o'z qatlamdagi so'zlarni talaffuz etishda hech qanday qiyinchilikka uchramaydi. Ammo o'zlashma so'zlarning talaffuzi esa birmuncha murakkab. Uni tinglash, lug'at asosida mashq qilish bilan o'zlashtirish mumkin. So'zlarni urg'usiga rioya qilib talaffuz qilish madaniy nutq belgisi hisoblanadi. Ya'ni o'z tilimizga boshqa tillardan o'zlashgan so'zlarni talaffuz qilish bevosita urg'uni o'z o'rniga qo'yish orqali yuzaga keladi. Urg'uni o'z o'rniga qo'ya olmas ekanmiz, biz madaniy nutq haqida hech qanday ma'lumotga ega bo'lmagan hisoblanamiz. Urg'u ta'sirida yozuvda aks etmaydigan tovush o'zgarishi sodir bo'ladi. Direktor. E'tibor bergan bo'lsangiz, urg'u ikkinchi bo'g'inga tushyapti va uchinchi bo'g'indagi o unlisi talaffuzda tushib qolyapti. Direktor, metod. E'tibor bergan bo'lsangiz, urg'u birinchi bo'g'inga tushyapti hamda ikkinchi bo'g'indagi o unlisi talaffuzda tushib qolyapti. O'zlashma so'zda urg'u qaysi bo'g'inda bo'lishidan qat'iy nazar, urg'u oladigan o'zbekcha qo'shimcha qo'shilganda urg'uning joyi o'zgaradi. Direktor so'zida ikkinchi bo'g'inga urg'u tushgan bo'lsa, unga ni tushum kelishiga qo'shimchasi qo'shilsa, bu o'zbekcha qo'shimcha bo'lganligi sababli urg'u ko'chish hodisasi yuz beradi. Ya'ni endi urg'u 1-chi, 2-chi, 3-chi bo'g'inga ham emas, 4-chi bo'g'inga tushadi. Metod, metodga kabi. Darsligimizdagi ikkinchi mashqqa e'tibor bering. Berilgan o'zlashma so'zlarning urg'usini to'g'ri qo'yib, o'qishni mashq qiling va ular ishtirokida gaplar tuzing. Demak, o'zlashma so'zlar berilyapti. Darsligimizda ularning urg'usini o'z o'rniga qo'yamiz hamda ular ishtirokida gaplar tuzamiz. Birinchi so'zimiz advokatura. Demak, 4-chi bo'g'inga urg'u tushyapti. U tor unlisi urg'uni olyapti. Avvalo urg'u nima ekanligini bir eslab oling aziz o'quvchilar. Urg'u talaffuzda so'z urg'usi bevosita
Sözlerde bo'g'inlardan birining boshqalariga nisbatan kuchliroq talaffuz qilinishi bu so'z urg'usini yuziga keltiradi. Ayni gap urg'usi esa gap tarkibida ma'lum bir bo'lakning alohida ta'kidlanishi orqali yuziga keladi. Notarial, adressat, lokal, valyuta, broker, menejer, kardiogramma, logistika, parlament, audit, gipermarket, ekolog, kokos, motoroller, avtotransport, fleshka, webinar, platforma. Demak, urg'u olingan bo'g'in qanday tovush bilan yozilgan, qanday harf bilan yozilgan bo'lsa, tovush sistemasida xuddi shu tovush ifoda etiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, logistika so'zida birinchi bo'g'inimiz o unlisi. Lekin o unlisi urg'uni olmayotganligi uchun logistika emas, logistika tartibida talaffuz etiladi. Yoki avtotransport. Avtotransport avtoning o'zi bo'lganda oxirgi bo'g'inga tushadi, lekin bu qo'shma so'z bo'lganligi sababli transportdagi a unlisiga tushyapti. Shularga e'tibor berib, bular ishtirokida gaplar tuzasiz. Uchinchi mashqqa e'tibor qarating. Qaysi so'zlarda urg'u belgisi noto'g'ri qo'yilganligini aniqlang. Demak, siz bugungi urg'u haqidagi ma'lumotlaringiz hamda 11-sinfgacha maktab darsligida o'rgangan urg'u haqidagi ma'lumotlaringizga asoslanib, urg'u noto'g'ri qo'llangan o'rinlarni aniqlaysiz va urg'uni o'z o'rniga qo'yib, ular ishtirokida gaplar tuzishga harakat qilasiz. Mexanik, mevazor, bog'lar, dialogik qidiruv, faxriy, akademik, etnik qatlam, kolokvium ma'ruzasi, infeksion o'choq, megapolis hudud, memorial obida, qandaydir kishi, ko'ylakbob mato. Demak, urg'u noto'g'ri qo'llangan o'rinlarni aniqlashga harakat qilasiz. 6-chi mashqqa e'tibor bering. Gaplarni o'qing, urg'u ta'sirida talaffuzda sodir bo'ladigan tovush o'zgarishlarini aniqlang. Gaplarimiz: barakalla, boplabsan, xo'p, yaxshi ish qilibsan. 2-chi gap: bu biznes. Unga tasavvur qilganingdan ham ancha ko'p pul tikkanman. Bilasanmi? Uzoq o'yladim. Oxiri qayerda xato qilganimni topgandek bo'ldim. 4-chisi: muncha shirin bu tabassum. 5-chi gap: senga nima? O'tiribman katta idoraga xo'jayin bo'lib. 6-chi gap: "Vey, bu bola uchiga chiqqan ayyor ja muttaham ekan-ku." 7-chi gapimiz: "Yashamagur, nimalar qilib qo'yding? Qara boyaqish yum-yum yig'layapti." 8-chi gapimiz: "Xo'sh, shu gaplarni o'ylab gapiryapsanmi? Uyalmaysanmi?" Demak, bugungi egallagan bilimlaringiz asosida aynan urg'u ta'sirida tovushlarda bo'layotgan o'zgarishlarni tushunib, mashqlarni yozishga harakat qilasiz. Darsimiz oxirida mustahkamlash uchun savol va topshiriqlarga javob berishga harakat qiling. Nima uchun urg'u talaffuzi kishi saviyasining oynasiga qiyoslanadi? 2-chi savol: o'zlashma so'zlarda urg'uni qanday aniqlash mumkin? O'zbekona mehmondo'stlik 2 so'z misolida quyidagicha ta'rif berilgan. Ushbu she'rni o'qiymiz va o'zbekona mehmondo'stlikning 2 so'z misolida ifodasi qay darajalik go'zal qilib tasvir etilganligiga e'tiborimizni qaratamiz. Meva berdi, yetilib bu yil. Men bog'imga o'tkazgan nihol mevalarki cho'g'day qip-qizil husni yoqut shirinlikda bol. Lablaridan tomizib sharbat ol, ye deydi armonda qolma, lekin shunga hayronman faqat, nega uni deydilar olma. Olma eksa bog'iga har kim, mehmoniga ol ye demasmi, olma mening mehmondo'st xalqim, odatiga yot so'z emasmi. Meva berdi yetilib bu yil, men ardoqlab o'stirgan nihol, olmalarki shafaqday qizil, lekin nomi olma emas ol. Erkin Vohidovning go'zal bir topilmasi. Ushbu topilmadagi so'zlarga e'tibor qaratamiz. Bu yerda 2 so'z misol qilib berilyapti. Olma
va olma. O'zbek tilida fe'l bu fe'lning bo'lishsiz shaklini yasovchi ma qo'shimchasi urg'u olmasligi hech kimga sir emas. Demak, ma bo'lishsizlik qo'shimchasi olayotgan so'z bo'layotganda urg'u aynan ma qo'shimchasiga tushmasligini bilamiz. Ot so'z turkumiga oid bo'lganda olma urg'u ikkinchi bo'g'inga tushadi. Fe'l so'z turkumiga oid bo'lganda olma urg'u birinchi bo'g'inga tushadi. Mana darsimiz ham o'z yakuniga yetib qoldi. Darsimiz yakunida sizga mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlar berilyapti. Birinchi topshiriq: urg'u ma'no farqlaydigan 5 ta juft so'zlar toping va ular ishtirokida gaplar tuzing. İkinci topshirig'imiz teleradio suxandonlarining o'zlashma so'zlar urg'usini to'g'ri qo'ymay talaffuz qilishi omma nutq madaniyatiga qay darajada ta'sir etadi. Fikringizni telekursatuvlardan suxandonlarning nutqlarini video yozuv qilib ko'chirib olish va ular talaffuzidagi farqlarni izohlash orqali bayon qiling. Aziz o'quvchilar, mana darsimiz ham o'z yakuniga yetdi. Darsim yakunida sizga mustahkam sog'liq, to'lmas iroda tilayman. Hech qachon ilm olishdan to'xtamang. Keyingi darsda yuz ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling. Bonjour à tous, bonjour à toutes. Chers mes apprenants, comment allez-vous? J'espère que vous avez super et vous avez fait tous les devoirs à la maison. Si vous êtes prêts, nous pouvons continuer, nous pouvons commencer les cours de français. Aujourd'hui, nous allons travailler avec vous d'après la grammaire. C'est exprimer l'opposition ou la concession. Donc, nous allons commencer. Page de grammaire, c'est sur la page 79. L'opposition et la concession sont deux idées très proches qui utilisent globalement les mêmes mots pour les exprimer. L'opposition intervient entre deux idées indépendantes qui ne se contredisent pas a priori. Une n'empêche pas l'autre. Par exemple, bien qu'il pleuve à plein temps, il a décidé d'aller voir sa grand-mère. Et la concession intervient entre deux idées liées qui devraient s'opposer. Une devrait empêcher l'autre. Exemple, bien qu'il prenne des médicaments contre la douleur, il a toujours mal à la tête. Vous voyez dans ces exemples que les conjonctions utilisées sont les mêmes. Ce sont les idées exprimées qui portent les nuances. Donc, ce sont les conjonctions de subordination. Donc, je vais vous donner une minute pour recopier ces subordinations, les conjonctions, et puis nous pouvons continuer. Malgré que est une formulation incorrecte, mais parfois utilisée à l'oral. Il est préférable de dire malgré le fait que ou bien malgré plus non. Conjonction de coordination, mais ou bien or. Vocabulaire, et voilà, c'est le vocabulaire. Une conjonction, des conjonctions de subordination, alors que, bien que, tandis que, même si, encore que, quoique, excepté que, sinon que. Chers mes élèves, vous devez trouver l'essence de ces mots et écrivez sur vos cahiers vocabulaire et tâchez de composer quelques phrases avec ces mots. Et voilà, nous avons quelques adverbes. Par contre, malgré, néanmoins, pour autant, avoir beau. Et voilà, nous avons quelques adverbes. Et préposition et locution
prépositive, les expressions composées de plusieurs mots. Contrairement à, quitter à, au lieu de, si ce n'est, loin de, pour, en dépit de. Activité sur les pages 80 ou bien 81. À l'aide d'un adverbe, exprimer une idée d'opposition ou de concession avec les propositions suivantes. Il a dormi plus de 12 heures. Il est encore fatigué. Il travaille dans le commerce. Il n'a pas de téléphone portable. Il est tard. Le soleil n'est pas encore couché. Il ne fait jamais les vaisselles. Il quitte toujours la table pour retourner à ses jeux vidéo. La machine à laver était en panne depuis un mois. Il a réparé hier. Il a travaillé pendant 10 ans. Il n'a pas un centime sur son compte en banque. Il a une pointe de côté. Il a fini la course en 3e position. Et voilà, maintenant nous pouvons travailler avec leurs solutions. Bien qu'il ait dormi plus de 12 heures, il est encore fatigué. Bien qu'il travaille dans le commerce, il n'a pas de téléphone portable. Tandis que, qu'il est tard, le soleil n'est pas encore couché. Alors, qu'il ne fait jamais le vaisselle, il a quitté toujours la table pour retourner à ses jeux vidéo. Bien que la machine à laver était en panne depuis un mois, il l'a réparée hier. Tandis qu'il a travaillé pendant 10 ans, il n'a un centime sur son compte en banque. Bien qu'il ait une pointe de côté, il a fini la course en 3e position. Activité 2. Transformer ces phrases en introduisant une préposition qui exprime l'opposition ou la concession. Bien que ton copain n'a pas volé ma console de jeu, je ne sais pas qui c'est. Tandis que c'est une personne âgée, il est très en forme. Je suis allée en Chine quand même, pas toi. Quoique tu penses que j'en ne suis pas capable, je vais faire le tour de France. Maintenant, nous avons une activité. Si on vous pose la question, aimeriez-vous vivre ailleurs dans votre pays? Si vous pouvez répondre, oui, j'aimerais vivre en France, mais je dois d'abord apprendre le français. Non, j'aimerais rester dans ma ville natale, tandis que mon frère, lui, voudrait partir aux États-Unis d'Amérique. À vous de continuation. Oui, j'aimerais en France, mais je dois d'abord avoir quelques sommes d'argent. Non, j'aimerais rester dans mon village natal, tandis que mon ami voudrait partir en Suisse. Oui, j'aimerais vivre en Suisse, mais je dois apprendre les coutumes des habitants de ce pays. Non, j'aimerais rester dans mon pays alors que mon cousin voudrait partir au Canada. Maintenant, nous allons parler et nous allons continuer l'opposition et les concessions. Anne est française, mais son mari est anglais. Je suis fatiguée, pourtant j'ai dormi 9 heures. L'opposition oppose deux réalités indépendantes, mais constate une différence. Il fait froid dans le nord, mais il fait beau dans le sud. Par contre, en langage courant et revanche, en langage formel, renforce l'opposition. Il fait froid à Paris,
Par contre, il fait chaud à Nice ou bien il fait froid à Paris. En revanche, il fait chaud à Nice. Tandis que et alors que oppose en comparant. C'est l'hiver en France, tandis que c'est l'été au Brésil. C'est l'été en France, alors que c'est l'été au Brésil. La concession oppose deux réalités contradictoires. Pourtant, contredit ce qui précède. Je suis fatiguée, pourtant, j'ai dormi 9 heures. Contre l'évidence. Mes enfants se disputent, pourtant, s'ils adorent. Ils s'adorent. Cependant, toutefois, sont surtout utilisés à l'écrit. Tout est prêt, cependant, il reste quelques détails à régler. Ou bien tout est prêt, toutefois, il reste quelques détails à régler. Bien que plus subjonctif ou bien malgré plus non signifie même si. Il fait froid bien qu'il y avait du soleil. Même il y a du soleil. Ou bien nous sortons malgré la pluie, même s'il pleut. Quand même, très courant à l'oral a plusieurs sens. Il fait froid, mais je sors quand même. Et c'est malgré tout. Tu pourrais quand même m'aider? Reproche. Donc, nous avons encore une activité. J'espère que c'est très intéressant pour vous. Établissez des parallèles en utilisant tandis que ou alors que. Chers mes apprenants, je vais vous donner une minute pour vous présenter et pour faire cette activité et puis nous allons travailler avec vous d'après leurs solutions. Allez-y. Voilà, nous pouvons travailler avec vous la solution de cette activité. Promis, le vin rouge se boit à température ambiante tandis que le vin blanc se boit frais. Deuxième, les gens du Nord consomment plus de beurre tandis que ceux de Sud consomment plus d'huile d'olive. Troisième, la Grande-Bretagne est une monarchie tandis que la France est une république. Au Japon, on mange avec des baguettes tandis qu'en France, on mange avec le couteau et la fourchette. Complétez les phrases avec « mais », « alors que », « tandis que », « par contre » ou « en revanche ». Plusieurs solutions sont possibles. A. Il joue souvent au tennis. Il ne joue jamais au foot. B. Vous allez à la boulangerie. Nous allons chez le boucher. C. Il a beaucoup d'amis. Il ne les voit qu'au collège. D. Nous sommes au cinéma. Ils sont en discothèque. Et la dernière, elle joue du violon, elle ne joue pas de guitare. Et maintenant, leur solution. Il joue au tennis, mais il ne joue jamais au foot. Deuxième, vous allez à la boulangerie, tandis que nous allons chez le boucher. C. Il a beaucoup d'amis, pourtant qu'il ne les voit qu'au collège. Nous sommes au cinéma alors qu'ils sont en discothèque. Et la dernière, elle joue du violon, par contre, elle ne joue pas de guitare. Chers mes élèves, chers mes apprenants, et maintenant, vous pouvez écrire le devoir à la maison. C'est activité 6. Vous êtes trois amis, deux Ouzbeks et un Français. Vos amis vous font visiter Paris et vous leur demandez quelques informations. Jouez cette scène. Et activité 7, à vous poser des questions comme dans l'exemple suivant. Où peut-on manger, dormir, danser, se promener, rencontrer des amis, boire un café.
Et voilà, la leçon d'aujourd'hui aussi touche à sa fin. Merci pour votre attention. Au revoir, à la prochaine fois.